Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Thumma elhamdülillahi rabbil alemin. Vel aqibatu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala rasulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bugün Hicri 1443 yılının 29 Şaban kunidagi juma mavizamizning mavzusi xush kelding ey Ramazon deb nomlangan. Ha, xush keldi bizga Ramazon. Ertaga 2 aprel kuni mamlakatimizda Ramazon bu yilgi Ramazon ro'zasining ilk kuni. Bugun kechqurun inshaalloh 21:00 dan boshlab taroviyh namozlari Hatm-ı Kur'an'la başlanadı. Hal bunu yine ilan kılamız. Et-tebşir bir Ramazan. Sünnetlerden biri Ramazan bulan hursan buluş. Et-tebşir. Hursançlıkını ulaşış. Hursan keyfiyette. Yukarı köterinki ruhda buluş. Keçe devlet rahbarının Ramazan-ı Kerim'ini köterinki ruhda. Emin irkin. O'tkazib olish haqida qarorlari e'lon qilindi. Kecha diniy idorada muftiy hazratlari boshchiliklarida ulamolar kengashi bo'ldi. Ulamolar kengashida Ramazon kuni tasdiqlandi va u davlat rahbarining qarorlariga ma'lumot sifatida taqdim qilindi va qabul qilindi. Ertaga inshaalloh Ramazon ro'zasining 1-chi kuni deb e'lon qilindi. Alloh taolo bu ulug' oyni Oylarning sultonini barchamizga mamlakatimiz mu'min musulmonlariga siz azizlarga oila ahllaringizga dunyo musulmonlariga muborak qilsin. At-tabshir bi Ramazon va tahni'atu bi qudumihi. Ramazon bilan xursand bo'lish va xursandchilik yetkazishdan keyingi narsa esa Ramazonni kelishidan tabrik qilish. At-tahni'atu bi qudumi Ramazon. Ramazonni kelish bilan tabriklash masalasi ham bor. Payg'ambar alayhisalom sahobalarni xursand qilib debdilar. Sizlarga Ramazon oyi keldi. Muborak oy keldi. Alloh bu oyda sizlarga ro'zani farz qildi. Unda jannat eshiklarini ochib qo'ydi bu oyda. Jahannam eshiklarini yopib qo'ydi. Shaytonlar bu oyda kishanlandi. Unda bir kecha bor. Ming oy, ashunaqa kechasi yo'q. Oydan afzaldir, yaxshiroqdir. Kim bu oyning yaxshiligidan mahrum bo'lsa, u haqiqatda hamma narsadan mahrum bo'pti, dedilar. Ravohu al-Imam Ahmad fi musnadihi. Imam Ahmad musnadlarda rivoyat qildi. Va qala Ibn Rajab Hanbali fi Latoyifil Ma'arif İbn Rajab Hanbali özlerinin Latoyifil Ma'ariflerde bu meşhur kitap aytıyaptılar ki قال بعض العلماء bazı alimler aytıptılar هذا الحديث biz okuyan yukarıdaki hadis aslun fi tehniyetin nasi ba'dahum ba'dan bi şehri Ramazan intaha. Adamlar birbirlerini Ramazan ayı bilen tebrik kılıçlarına asl hujjat shudur debdilar. Ushbu hadisni. Ramazon oyi kelishi bilan musulmonlar bir-birlarini tabrik qilishlarini Payg'ambar alayhisalomning sahobalarini Ramazon bilan tabrik qilgan mana shu hadislardan kelib chiqib qilar ekanlar. Shunga asoslanib bir-birimizni tabrik qilamiz. Ha, bu oy tabrik qilinishga arzimasa qaysi oy arziydi? Alloh taolo do'zax eshiklarini yopib qo'yibdi. Jannat eshiklarini ochib qo'ydi. Har kun nido qiladi. Duo qilguvchi bormi, istig'for aytuvchi bormi? Men uning duosini qabul qilaman deydi. Istig'forini qabul qilaman deb turadi Alloh taolo. Jannatga aytadiki, "Ey jannat, ziynatlan. Senga ro'zadorlar keladi." Undan bir eshik ochdi, xos ro'zadorlarga Rayyon deb nomladi. Faqat ro'zadorlar kiradi. Bunday oy bilan tabriklamay qanday oy bilan tabriklash mumkin?
mehr muhabbat oyi, shahrul muvasat xayr-i ihson ulashiladigan oy, shahrus sabr sabr oyi, sabrning mukofoti esa jannatdir. Bu oy bilan tabriklamasak kim nima bilan tabriklaymiz? Ana uhanniikum bima hanna an-nabiy sallallohu alayhi vasallam. Men ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qanday tabriklagan bo'lsalar, sizlarni xuddi shunday tabriklayman. Alloh muborak qilsin. Avvalo bu kunlarga yetkazganiga shukrlar bo'lsin o'ziga. Qancha-qancha og'aynlarimiz yetib kela olmadi. O'tgan Ramazonda bor edi. Covid bo'ldi, boshqa bo'ldi bu oyga. Bu Ramazonga yetib kela olmadilar. Qancha do'stlarimiz, qancha ahli ilmlar. Alloh ularning ruhlarini shod, oxiratlarini obod qilsin. Ramazonga bizning munosabatimiz, bizda ajdodlarimizning munosabati, islom ummatining munosabati doim shunday bo'lgan. Yarim yil ballig'na Ramazon, qolgan yarim yil taqabbal minna Ramazon. Allohim bizni Ramazonga yetkiz. Allohim bizni Ramazonni qabul qil. Ramazon Karim musulmon kishini hayotida va mamotida shunchalik chuqur va muhim o'rin egallaydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shuning uchun bu oy bilan qutlayaptilar. Tabrik qilyaptilar sahobalarini. Bu oyning fazillari borasida bu yerda nihoyatda gap ko'p. Eng mashhur gaplardan biri Imom Bayhaqiy rivoyat qilgan Salmon Farsi radhiyallohu anhu'dan chiqargan Rasul alayhisalomning o'zining xutbalari. Bu xutbani biz holbuki o'qib berganmiz sizlarga. Har yili shaxsan men bu xutbani bir necha marotaba o'qiyman. Ramazonni boshidan oxirgacha fazlini bayon qilib berganlari payg'ambar alayhisalomning. Bu oyda bu xutbada bu oyga oid iftorlik haqida gap ketadi. Hozir jumagacha biz shahar milzaxonasida tuman bosh imom xatiblar bilan birgalikda yig'ilishda edik. Ramazonga tayyorgarlik. U yerda bütün kuch ishlatar tuzumlari bilan imomlar to'planishib Ramazonda qanday o'tkazamiz? Tinch, osuda, emin erkin, ko'tarinki ruhda, bayram kayfiyatida qanday o'tkazish to'g'risida gaplashib oldik, kelishib oldik. O'sha yerda alohida so'zladim, gapirdim Ramazon haqida. Hammaning tashvishi O'zbekistonda xayrlik tashvish, Ramazonni chiroyli o'tkazish. Men gapirdimki, bu shunday bir tadbir oldida turibmizki, bu tadbir 14 asrdan oshgan tarixi. Bu tadbir har yili musulmon ummati xayrlik tadbir deb qabul qiladigan tadbir. Bu tadbirga munosabatni biz salaflardan so'raymiz. Xuddi sayyidimiz Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan so'raganlardek. Abdulloh ibn Mas'ud buyuk sahobiy, 22 yil payg'ambar oxir zamon bilan birga bo'lgan zot. Shunday muhabbatli ediki Abdulloh payg'ambarimizga. Bir joyga kelsalar, kirsalar ibn Mas'ud Rasulullohning kavushlarini bag'rlariga bosib quchoqlab o'tirardilar. Chiqqanlarni to'g'rilab qo'yaman deb. Birovga ishonmasdilar. Rasulullohning kavushlarini bag'rlariga bosib o'tirardilar. Bu istiora emas, bu asl haqiqat. Bu Ibn Mas'udning Rasulullohga bo'lgan muhabbatlarini belgisi edi. Shuning uchun mana shu muhabbat bemukofot qolmadi. Ulamolar aytadilarki, ilm ustozning qalbidagi nur bo'lib, u shogirdning qalbiga o'tish uchun shogird ustozni yaxshi ko'rish kerak deydi. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu payg'ambarimizni shu qadar yaxshi ko'rganlarki, payg'ambar alayhisalomdan ko'p ilm ibn Mas'udga o'tdi. Ibn Mas'uddan kelib, Imom Abu Hanifaga o'tdi. Hanafilar, Hanafi mujtahid ulamolar suyanadigan ilm ibn Mas'udning ilmi bo'lgan. Ibn Mas'ud Kufaga kelib tarqatgan ilm bo'lgan. Rasulullohdan olgan ilmlari bo'lgan. Shu kishidan so'ragan ekanlar, "Kayfa tastaqbiluna Ramazon?" deb. Qanday qilib Ramazonni qarshi olasizlar deganlarda Ibn Mas'ud aytgan ekanlarki, biz Ramazonni birortamiz qalbimizda boshqa birimizga nisbatan zarracha gina, adovat, husumat bilan qarshi olishga jur'atimiz bo'lmasdi deganlar. Ya'ni Ramazonga kirar ekanmiz, hech kim
bir-biriga nisbatan qalbida gina qilmasdan kirgan bo'lardi. Shunday kirardik deganlar. Jumagacha bir qancha kishilar menga yozdi. Ancha vaqtimni shular olib qo'ydi ular. O'qib hammasiga javob qilish bir yarim soat vaqtimni oldi. Kechirim so'rab yozyapti. Ramazonga shu sizni gapirib qo'ydim. Meni ishda haydadingiz, sizni gapirib qo'ydim, sizni yomon ko'rdim. Ramazonga pok qalb bilan kirmoqchiman. Kechirib qo'ying. Boshqasi uni kechiring. Juda ajoyib gap, xursand bo'ldim shularga. Ramazonga pokiza bo'lib kirmoqchi, kechirim so'rab qo'yapti. Men ham xuddi shunday ba'zi birlardan so'rab qo'ydim uzrimni. Hammamiz Ramazonga ana shunday kirishimiz kerak ekan. Ya'ni Ramazonga nafaqat uyimizni, ko'chamizni, masjidimizni tozalab, nafaqat kiyimimizni, badanimizni tozalab, nafaqat luqmamizni halollab kirar ekanmiz, balki Ramazonga qalbimizni poklab kirishimiz kerak ekan. Birinchi o'rinda shu. Nima uchun poklaymiz? Chunki qalbga farishtalar qo'nacak. Har kuni, har tuni farishtalar nozil bo'ladi va qalbimizni qo'nimgoh qilib olishadi. Nima uchun poklaymiz? Chunki qalbimiz nazargohi Xudovondi Karim, Alloh taoloning nazar qiladigan joyi. Payg'ambar alayhisalom nima dedilar? Inna Alloha la yanzuru ila suvarikum va amvalikum, valakin yanzuru ila qulubikum va a'malikum. Alloh sizning suratingizga qaramaydi. Alloh taolo sizning mol dunyongizga qaramaydi. Alloh taolo sizning qalbingizga qaraydi. Naqadar sof u. Alloh sizning amalingizga qaraydi. Naqadar ixlosli, samimiy u. Ramazonga birodarlar, qalbimizni poklab kiraylik. Ana shunda bir oy davomida nozil bo'lgan Alloh taoloning rahmatini, o'zimiz erishayotgan yutuq va muvaffaqiyatlarni boshqa birodarlarimizga ham ilinamiz, ularga ham ulashamiz. Bir-birimizga mehr muhabbatimiz, do'stona iliq munosabatimiz ana shu zayilda yana inshaalloh kuchayadi. Birodarlar, Ramazonga tayyorgarlik borasida asosiy yana e'tibor qiladigan narsalarimizdan biri iftorlik masalasi. Ramazondagi iftorlik tarixiy marosim. Hijratning 2-yilda boshlangan. Ramazon ro'zasi farz qilingandan keyin 15 kundan keyin iftorlik marosimi ham ilk marta Sa'd ibn Mu'az radhiyallohu anhu ning uylarida joriy bo'lgan. Madinadagi Aws yoki Xazrajning birining raisi u. İkincisi Sa'd ibn Ubada bo'lgan. Sa'd ibn Mu'az ilk İslamdagi iftorlik dasturxonini yozgan sahaba. Sa'dning uyida iftorlikka nima qo'yilganicha rivoyat qilingan. Sodda bo'lgan u davrlar. Madinani eng boyining, Madinani eng ulug' odamining dasturxoniga sanoqli narsa qo'yilgan o'shanda. Sanoqli narsa. Ularda asosiy dasturxonning ko'rki xurmo bo'lgan. Xurmoning turlari ho'li va qurug'i. U mahal bug'doy nonlar bo'lmagan, hozirgidek turli tuman nonlar yo'q birodarlar. Arpa undan qilingan non bo'lgan. Payg'ambar alayhisalom hayotlarida birodarlar bug'doy non yemay o'tib ketdilar. Arpa non bilan o'tib ketdilar. Qotgan sariyog' bo'lgan, suv bo'lgan, biroz go'sht bo'lgan. Boshqa narsa bo'lmagan. Sodda dasturxon. Ammo dasturxonning atrofida o'tirgan zotlar esa kimlar edi? Rasul akram sallallohu alayhi vasallam, Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali, katta sahobalar, Abu Zar al-Ghifari, Salmon al-Farsi, Bilal, hokazo. Shundan beri musulmon ummati iftorlikni ehtimom bilan qilib keladi. Sababi ro'zadorga bitta xurmo bilan bo'lsa ham iftorlik qilib bergan odamga Alloh taolo jannatni va'da qildi. Yuqoridagi hadisda bu narsa aytildi. Nahotki jannat shu qadar arzonmi? Bir xoplam suv bilan berilsa u. Alloh taolo bilan hamma narsa oson deydi mutaxassislar. Alloh taolo bilan hamma narsa oson. Dinimizda amallar hajmiga qaralmaydi, egasining niyatiga qaraladi. Shuning uchun bugun restoranlarda, to'yxonalarda iftorni dabdaba bilan qilishdan tiyilaylik birodarlar. Joriy rahbariyat bundan bizni qaytaryapti. Diniy idora tavsiya qilib qaytaryapti. Imomlar, ulamolar bundan bizni qaytaryapti. Ya'ni birodarlar, hayotimiz butunlay
panti bo'lib ketdi. Hattoki iftorlikni ham, hatto juma kelishlarni ham panti qoryapmiz. Panti degani nima degan o'zi? Maqtanish. İftarlıklar hem şunları bu kalı yaptı. Cümle'ye takap kili yaptı da maaşlarına şunları kundalen koyup koyup yolda den hadımından oruşu yaptı. Müslüman adamında bir oruç gidemez. İlacı barca meçitke vahlırak kelinizler yendi. Bir ay devamında meçitke şaşılıp kemen. Vahlırak kelip dostlar köpeyleşip bitti maaşlarına keliş gerek. Hemen meçitlerde şehirde hafta turargah isteyenke yani muammo. Her bir oilaning a'zosi bittadan mashinada kelmasin masjidlarga. Bu bizda iltimoslarimiz ham talablar. Ramazonni ana shunday ehtiyotkorlik bilan o'tkazmasak, tiqilinch yo'llarning yopib qo'yilishi Ramazonga nisbat berilib qolmasin deymiz. Jamoat katta bo'lib, ko'chaga ham odam chiqib ketib, mashinani ko'chalarga to'ldirib qo'yib, bitta avtobus o'tmay qolsa bormi birodarlar? Jamoat transporti o'tolmay qolsa. Bitta o'chirish mashinasi o'tolmay qolsa, bitta tez yordam o'tolmay qolsa, nisbat nimaga bo'ladi? Namozxonlarga bo'ladi, masjidga bo'ladi, Ramazonga bo'ladi. Shuning uchun biz farosatli bo'lishimiz kerak. Alloh taolo firosat degan buyuk bir ne'matni bergan. Agar bandaning farosati ishlab ketsa bormi birodarlar? Uni ishlasa, sharhlasa, bandaning farosati hatto insondagi his tuyg'ularini ham uyg'otib yuboradi deydi. Hazrat Huzayfa sahibi sirri Rasulullah. Hazrat Huzayfa radhiyallohu anhu deydi, sahih sanatlarda keladi. Farishtalarning assalomu alayka ya Huzayfa deganlarini eshitardilar degan. Shu qadar bu kishining farosati kuchayib ketdiki deydi. Hatto farishtalarning salom berishini Huzayfa quloqlarida eshitib turardi deydilar. Sahih sanat bilan. Maşında koyuşta farasat gerek. Maçtke kirişte, maçtte oturuşta, maçtan çıkıp geçişte, maruza işitişte, hatta namaz okuşta farasat gerek. Namaz okuşta ki bizden farasat talep kılınganından keyin, qolgan dünyanı koyuverasın da, hammasida farasat gerek buladı. Farasat bilen namaz okuşta buyurulganmiz. Başka nesler ham huddi shunday. Şunun için iltimasımız ve talep koyulayıp ki, Ramazan'da maçtke kelerkenler adamlar itiraf kesinler. Taqab yo'lni to'sib shoshatda taqalganlar. Taqalganda shoshib qoladi. Mashinani tushgan joyga qo'yib kirib ketyapti. Har jumada bu narsa sodir bo'ladi. Dan xodimdan urushadi. Ba'zan masjiddan chiqayotgan ikkita namozxon yo'lda chiqayotgan joyda bir-biriga yo'l bermay urushyapti. Jumani o'qib chiqyapti deydi o'zi. Menga hozir shu shaharda bosh militsiyasi shu narsani gapiryaptilar. Ularda hisobot bor chunki Cuma'nı okup çıkıyordu. İkide yaş kattıra adam, orta yaş adamlar deydi. Maşinada birbirini sıkıp koyup cencelleşi yaptı deydi. Namazdan çıkıyordu özü de yaptı. Bana bu ahlaklarını kösetmezliğimiz gereken. İlacı bu arada iftarlarını ihçem gene üyelerde kılış gerek. Törtte adamla bu seyem. İftarını fakat karnı aç adamı belirsizliğin gibi yok. İftarını boylarga bermasin degan gap yo'q, iftor hammaga beriladi. Uyga boymi, kambag'almi chaqirilib, iftor qilib berish fazil bu. İftarını faqat ochga berilsin demaydi. Zaten roza tutganlar hammasi och bo'ladi iftorda. Faqat mana shu yerda to'g'ri tushunib olishimiz kerak ekan. Ba'zi bir jumlalarni o'qib qoldim-da. İftor hammaga beriladi, faqat ana shu iftorlik orqali maqtanmasligimiz kerak. Riya va sum'ani iftorga qo'shmaylik chunki bu tarixiy marosim ekan birodarlar. Oddigina iftor bilan banda yuqori darajalarni topayapti. Haliga hadisning oxirida aytdilarki payg'ambar alayhisalom kim endi bir ro'zadorni to'ydirsa dedilar. Alloh taolo uni mening havzimdan sug'oradi. La yadma'u hatta yadkhul al-janna. U banda to jannatga kirgunicha chanqamaydi endi dedilar. وَمَنْ خَفَّفَ عَنْ مَمْلُوكِهِ ف۪يهِ اَعَتَقَهُ اللّٰهُ مِنَ النَّارِ Kim bu ayda öz hadumaga yengillik berse, bir hadiste kulu deyilgen, hizmetçisi deyilgen, yani umman kul astagi hadumla kirip gitedi. Yengillik berse, Allah-u Teala onu mağfiret kıladı, onu dozahtan azat kıladı dediler. Bir bala
yig'layapti, onasi dori ichiraman, bola shamollagan. Dori nima uchun ichiradi? Bolam sog' bo'lsin deb ichiradi. Ammo dori achchiq. Bola ichmayman deb yig'laydi. Lekin dorini ichsa Allohning izni bilan shifo topadi. Alloh subhanahu va taolo bandalariga azbaroy mehribonchiligidan Ramazon ro'zasini farz qildi. Payg'ambar alayhisalom taroveh namozlarini sunnat qildilar. Ramazon ro'zasini tutib banda do'zaxdan qutuladi. Xuddi bola dorini ichib kasaldan qutilganday. Ammo dori achchiq bo'lganday ro'za tutish mashaqqat bo'ladi. Ammo jannat birodarlar mashaqqatlar bilan o'ralgan. Do'zax esa lazzatlar bilan o'ralgan. İmam al-Bukhari ve İmam Müslimler rivayet kılıyaptılar. Abdullah ibn Abbas'tan radıyallahu anhuma. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların içinde en sahibi bo'lganlar. O zatın sahavatları aynıysa Ramazan'da Cebrail ile uçraşken vakitlerde küpeyip giderdi adatta giden teşkere. Cebrail ile uçraşkenlerde Peygamber aleyhisselam ne meyakliyenler? Kur'an okuşkenler. Buna arz deydi. Umurlarını ahırdaki halatlarını ise arzu kebik akber deydi. Katta arz deydi. Arz degeni bayan kılıç degeni. Cebrail aleyhisselam, Peygamber aleyhisselamın Kur'an okuşlarını işitip karab durgenler. Sonra Cebrail'in özü hem Peygamberimizden ötkezip olarkenler. Her Ramazan'da. Umurlarını ahırda arzu akberde ise iki mertuş işini kılıçken. Birbirlerine karab durgenler. Her Ramazan'da Kur'an'ı ötkezip olarkenler bu şey mahalde sahavatları coşup giterdi dedi Peygamber aleyhisselam. Huddi, erkin, şemal, hammaga barobar ta'sir qilganday Resulullah'ın sahavatlardan hamma bahraman bo'lardi. Salaflarımız aittiler ki, Şehr-i Ramazan, Şehr-i Kira'ati, yani el-Kur'an'a ve Şehr-i It'am dediler. Ramazan ayı Kur'an'ı okuş ayı ve taam yediriş ayı dediler. Fakat taam içmez, taam yediriş ayı. Kur'an okuş ve ro'zadorlarga taam yediriş ayı deb tavsif qilgan ekanlar. Ha birodarlar, Ramazan bu rozi qilish oyi. Janob Allohni rozi qilishimiz oyi. Xalqni rozi qilish oyi. Bir-birimizni rozi qilish oyi hisoblanadi bu Ramazon oyi. Ramazon faqat moliyaviy foyda ko'riladi deb qaraladigan oy emas. To'g'ri, Ramazonning barakasi bor. Lekin Ramazon keldi deb musulmon odam narx-navoni ko'tarish kerak emas. Bugun bozorga tushsangiz, oldi shunaqa bo'lardi. Bilmayman, hozir ham shunaqadir balkim. Bugun bozor avjida. Narx-navolar osmon. Nimaga desa, ertaga roza deydi. Aslida bu teskarisi bo'lish kerak. Ramazon kelishidan odamlar, savdogarlar, sotayotganlar imhal berish kerak, yengillik berish kerak. Bir do'stimiz bo'lardi, İbrahim Eshon, Alloh rahmat qilsin. Yaqinda vafot qildilar, 2 oydan oshdi. O'zlari bizdan bir 17 yosh kattayu, lekin do'stimiz edi u kishi. Shu odam Denovda o'sha mahallada gaz zapravkalari bor. Ramazon kelganda Ramazon sharifi munosabat bilan gazdan muncha arzon bo'ladi. Domlalar imomlarga tekin deb qo'yardi, yozib qo'yardi. Boshiga balolar keldi shundan keyin. Olib qo'yishdi butun mol mulkini. O'sha mahal shunday zamon edi. Zapravkasini ham olib qo'yishdi, o'zini ham qamashdi. Butun pulni tortib olishdi. Shu ishni qilgani uchun Ramazonni e'lon qilib, saxiylik qilgani uchun. U zamonlar shunday edi, olib qo'yardi. Hozir alhamdulillah unday emas endi. Mana kuni kecha juda xursandchilik ish bo'ldi. Odatda ilgari Ramazonni oldindan bir kerakse bir hafta oldindan aytib qo'yardik. Yo'q, kecha oxirigacha dini idora qoshida Ramazon oyini hilolini ko'ruvchi hay'at tuzildi va ular oyini kuzatdilar. Bu tajriba yana bizda uyg'onyapti, shakllanyapti. Inshaalloh mukammal qilib olamiz 1-2 yilda va buni sunnatga muvofiq qilyapmiz. Chunki ulamolar orasida bahs bor. Ramazonni qanday belgilaymiz? Shariat aytadiki, oyini ko'rib belgilaysan. Ammo hozir falak hisoblari chiqib ketdi. Texnikalar bor. Ko'p ulamolar nojoiz deydi masalan. Texnika bilan ko'rishni yoki tepaga chiqib oyni ko'rishni har xil bahslar bor. Asl bahsdan xoli yo'l bu Rasulullohning yo'llari.
Ramazonda hilolni ko'rib, oyini ko'rib roza tutish. Shavvolda oyini ko'rib hayitni o'qish va hokazo. Mana shu yo'lga ham inshaalloh kirib boryapmiz. Asllikka qaytish borasida bu ishlar bo'ldi birodarlar. Shuning uchun iltimosimiz hamma savdogarlarga, hamma savdogarlar, ayniqsa oziq-ovqat savdogarlariga. Odatda shu Ramazonda oziq-ovqat mollari ko'tarilib ketadi. Baraka topkirlar Ramazonni hurmat qilaylik. Kim Ramazonni hurmat qilsa, Alloh taolo uni hurmat qiladi. Ramazon keldi deb narxni oshirmang. Ramazonda narxni oshirib ko'p pul topib boy bo'laman deb o'ylamang. Baraka raqam va sonlarda emas. Baraka munosabatda, baraka qanoatda, baraka ixlosda. Siz Ramazon munosabat deb narxni tushirib soting, undan keyin barakasini ko'rasiz. İnşallah kerim. Bugün keçhurun 21.00'dan taravih namazını başlayımız. Hatmi Kur'an. Şehrimizde biraderler 6'da meçit koşuldu. Taşken vilayetinden. 130'da cami meçitimiz var hazır şehirde. 124'deydik. Şu 130'da cami meçitinin 120'de hatmi Kur'an böyle yaptı. Yigi hem mecayda bir hıl 26 küllük. 10'da meçitte kuruluş böyle yaptı. Çünkü hatim böyle yaptı. 120 ta cami masjidda xatmi Qur'on bo'ladi. Hamma shahardagi masjidlar bir kunda xatmoni o'tkazadilar. Qadr kechasida inshaalloh. Bu o'tgan yilda beri qo'llab kelinayotgan tajriba nihoyatda o'zini oqladi. Kecha muftiy hazrat buni ulamolar kengashida respublikaga tatbiq qilsagan bo'lar ekan dedilar. Ajabmas u ham bo'lib qolsa. Qorilar Qori Abdul Qodir domlamiz, Mulla Sadriddin qori, ishon bo'yamiz. Kichkina Abdulqodir qorilar bizda xatimga o'tishadi. Eng qizig'i oldin qori topilmasdi, masjid ko'p edi. Hozir teskarisi bo'ldi. Hozir masjid izlanyapti. Qorilar ko'p. Oxiri yetmay qolgandan keyin qorilarni eksport qilyapmiz. Mana biz eksport qildik bugun. Bitta noibimizni, Abdulbasir qorini Moskvaga jo'natdik. Toshkentda masjid qolmadi o'kishiga. Moskvadagi katta masjidlardan birida 26 kun xatimga o'tadilar. Amerika ketdi qorilar. Boshqa mamlakatlarga ham borib xatim o'tishadi. Qori eksport qilyapmiz inshaalloh karim. Bu ham bizning yutug'imiz birodarlar. Yutug'imiz. Vaqtdan unumli foydalanib ulamolar hay'ati fatvo kengashi bu yilgi zakot, sadaqa-i fitr va fidyalarning hisobini aniqlab qo'yishdi. Bugun men sizlarga buni e'lon qilib berishim kerak. O'zbekiston musulmonlar idorasi fatvo hay'atining milodiy 2022 hijriy 1443 yilgi zakot nisobi, fitr sadaqa va fidya miqdori bo'yicha qarori. Zakotning tillodan nisobi 85 gram bo'lib, bugungi kundagi 585 probali 1 gram tilloning o'rtacha narxi 400 ming so'm. Ekani e'tibordan bu yilgi zakot nisobi 34 million so'm deb belgilandi. Nisob 34 million so'm. Shunga ko'ra zaruriy ehtiyojdan tashqari bir yil davomida 34 million so'm va undan ortiq pul mablag'i yoki ushbu qiymatdagi savdo tijorat moliga ega bo'lgan musulmon kishi jami mablag'ining 40dan birini ajratib, uni zakot niyatida kimlar haqlik bo'lsa, ularga beradi. Fitr sadaqasining miqdori har bir odamni boshdan beriladi bu. Yosh boladan ham boshdan beriladi. Yarim so bug'doydan, arpadan esa bir so hisoblanadi. Mayizdan yarim so, xurmodan bir so. Yarim so degani 2 kilo degani, bir so degani 4 kilo. Shundan kelib chiqib, mazkur mahsulotlarning Toshkent shahar bozorlaridagi o'rtacha narxlari bug'doy 1 kilogrammi 5000, arpa 4000, mayiz 50000, xurmo 40 ming so'm ekanligini inobatga olib, bu yilgi fitr sadaqasining miqdori quyidagicha. Bug'doydan 10 ming so'm, arpadan 16 ming so'm, mayiz 2 kilogrammi 100 ming, xurmoniki esa 160 ming so'm. Bu nima degani? Bu sadaqa-i fitrni shu mahsulotlardan hisoblasa, eng kami shu degani, undan kam bo'lmasi kerak. Boylar bug'doydan beraman desa uyat bo'ladi. Boy odamlar bug'doydan sadaqa-i fitr chiqarishi uyat bo'ladi. Boylar mana xurmodan chiqarish kerak. Mayizdan chiqarish kerak. Kimdir 10 ming so'm bug'doydan chiqaryapti, kimdir 160 ming xurmodan chiqaryapti.
hamma himmatiga qarab beradi. Sadaqa-i fitr oiladagi har bir jon boshdan beriladi. Ramazonning ichida hayit namozigacha buni berib ulgurishimiz kerak. Uchinchisi fidya miqdori. Roza tutolmay qoladigan, sog'lig'i ko'tarmaydigan keksa kishilarning fidyacha berishi bir kunlik bir miskinning ozg'a ovqati 25 ming so'm to'g'ri kelgandan bu yilgi fidya miqdori bir kun uchun 25 ming so'm belgilandi. Bir oyga 750 ming so'm degani bu. Alloh ulamolarimizga rozi bo'lsin. Bu mana shu fatvo. Endi fatvoni so'ngida aytmoqchimizki, biz Mehrob Himmat degan bir xayriya fondi ochganmiz. Bu fond boshqa fondlardan farq qilib faqat diniy soha xodimlari, ahli ilmlar, imomlar, ularning oilalariga moliyaviy yordam ko'rsatadigan fond. Uyi yo'q diniy soha xodimlarga uy bilan ta'minlash, farzandi diniy soha xodimining farzandini to'lamayotgan bo'lsa kontraktini to'lash, bemori bo'lsa dori-darmonni davolatishga qaratilgan xayriya fondini ochganmiz. Birinchi bo'lib shahrimizdagi bir masjidning muazziniga ko'zi amo bo'lgan birodarimizga uy olib berildi. Uyni ko'rdilaringiz e'lon qildik, butun jihozlar hatto bozorligiga chiqib taqdim qilindi. Endi mana shu loyihamiz, fondimiz Ramazon-i Karimda 6 ta inshaalloh diniy soha xodimlarga uy berish reja qilganmiz. Bu 6 taning ichida qizlar, xotin-qizlar madrasasidan o'qituvchilar bor. Ko'koldosh madrasasidan o'qituvchilar olinadi. İslom oliy mahadidan o'qituvchilar olinadi hozircha shahar bo'yicha va imom domlalardan munosiblari tanlab olinadi. Xuddi shunday kontraktlar to'layapmiz. Xuddi shunday bemorlarga, dori-darmoniga, boshqasiga yordam qilyapmiz. Aytmoqchimizki, birodarlar, zakot yoki sadaqa-i fitrmi, umman nafaqami, mablag'mi, mana shu narsalar farz, vojib, sunnatlarga taqsimlanadi. Zakot ayniqsa farz. Agar joyiga tushmasa, zakot o'rniga tushmagan, farz ado qilinmagan bo'ladi. Yoki vojibga ham shunga o'xshash narsa. Shuning uchun mabodo kimdir zakotga qodir, hamma qodir bo'lsin. Kimdir zakotga qodir bo'lib, qayerga berishni bilmayotgan bo'lsa, yoki boshqalar bo'lsa, marhamat biz Mehrob Himmati fondida hamma qulay sharoit yaratib beramiz. Zakot beruvchilarga alohida hisob raqam bo'ladi. Sadaqa-i fitrga alohida hisob raqam bo'ladi. Fidyaga kerak bo'lsa alohida yoki xayriya hadiyasi bo'lsa boshqa hisob raqam berib, buni o'z egalariga yetib borishiga inshaalloh kafil bo'lamiz. Mehrob Himmati fondi zotan mana shu yo'lda xizmat qilyapti. Bitta loyiha qildik. Sizlarga bir xursandchilik ma'nosida imomlar yoki ahli ilmlarga bo'layotgan e'tibor ma'nosida. Yonimizdagi o'sha lokomotiv farqi bor. Buning o'sha ish yurituvchilari bilan muxlis yigitlar bilan gaplashib, shuni qaror reja qilib turibmiz inshaalloh. Ertadan gaplashib olamiz. Ramazon bo'yi imomlar, mudarrislar, o'qituvchilarning farzandlariga shu parkda o'ynashlari uchun tekinga bilet taqitamiz. Ya'niki bir rag'bat ma'nosida, bo'layotgan ishlar ma'nosida. Mana shunda ishlar qilyapmiz demoqchimiz birodarlar. Bu hammasi sizlarning ko'maklaringiz, sizlarni befarq qaramasganlaringiz evaziga bo'lyapti. Yana Ramazon keldi, mavsum keldi. Belni mahkam bog'laylik, qo'ldan kelgancha kirishaylik. Ramazonni ochiq qalb bilan, sahovat va himmat bilan, xush kayfiyat bilan kutib olaylik. Alloh subhanahu va taolo jumlamizdan Ramazonni qabul qilsin. Va sallallohu va sallama ala sayyidina mavlana Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Xo'p, 3 ta xatmi Qur'on tayyorlandi birodarlar. Bizni bu kalonka mikrofonlarimiz mana yangi. 3 ta aka-uka birodarlarimiz mana bobo sherlar yordam bilan bir necha kundan beri mana kalonkalarni qo'yib chiqdi. Maxsus asoslarga o'rnatishib mehnat qilishyapti. Hali oxiriga yetib bormayapti, demak, shu yigitlarga duo qilishlaringizni so'rayman. Ramazondan oldin sizlarga ovoz yetib borishni tiniqlashtirish va qulaylashtirish ma'nosida xizmat qildilar. Va sallallohu va sallama ala sayyidina mavlana Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Ya robbal alamin. Yuqorida nomlarini zikr qildik, ba'zilarini zikr qilmadik. Ey Robbim, hammamiz niyatimiz, duolarimiz, maqsad, muddaolarimiz o'zingga ma'lum. Parvardigor, marhamat qil. Bu ulug' oyning oldida turibmiz. Mana shu oydagi qilinadigan solih amallarni vasila qilib so'raymiz. Ey Robbim, duolarimizni ijobat qil.
Şehrimiz, memleketimiz, yurtumuzda Ramazan'ın tinç asuda ötüşünü, güzel ötüşünü imkaniyetini bizlere bergin. Memleketimizde Ramazan'ın faiz, bereke bu gelişini, bütün keseliklerini kuygen, yamanliklerini kuygen, dünyaya tinçlik alıp gelgen Ramazan buluşunu özün nasip eyle. Ya Rahman Rahimin, Ya Ekremel Ekremin ve Ya Hayran Nasirin ve sallallahu ve sellem ala Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in bir rahmetke Ya Rahman Rahimin.